Alaykum, meni aziz подписчик larim uchun zo'r bomba yangilik sizlarga. Gelinlarimizni neden giyintirar ekan deb o'ylanib yurgan to'ychilarimiz uchun, qudalarimiz uchun zo'r yangilik. Endi har yerda sarson bo'lib yurmaysizlar. Bir yerdan giyintirasizlar, shu 3 do'kon kelishgan holda sizlarga ajoyib zo'r bomba yangilik qo'ydik. Atigi 4,5 milliona boshdan oyoq gelinlaringizni giyintirasizlar. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Qolgan paltolaringizdan olasizlar. Qolgan jemperlaringizdan beramiz yine. Выбор ko'p. Qolgan jaketlaringizdan yine. Xilma xil o'zlaringiz ko'rib tanlab olaverasizlar. Xohlagan kostyumlaringizdan birini har xili kelib tanlab olaverasizlar. Bu do'kondan paltosi, kostyumi xohlagan, jemperi, jaketi bitadi. Feruzaboning do'konidan esa xohlagan вечерний laringizdan sizlarga ikkini beraman. Ko'ringlar, ikki вечерний. Штан laringizdan birini qo'shamiz. Do'konimdan ikki вечерний laringiz, bir xalat штан laringiz bitadi. Trendda turgan 150 Zolушка do'konimizdan shu yerdan bir tufli, bir edik, xohlasangiz edikni o'rnina yana variant etib qo'shib olasizlar. Bu 350. 380. Azizlarim, sizlar uchun ajoyib yangilikni yo'lga qo'ydik. Atigi 4,5 million so'mdan sizlarni paltolaringiz, kostyum, jemper, jaket, ikki вечерний, bir xalat штан, edik, tuflilaringiz полный boshdan oyoq sarpo kiyintiraverasizlar. Esa kelaveringlar, kutamiz hammangni.